dunyoda eng yomon narsa, eng yomon o'lim gardanidagi qarz bilan qo'rqmasdan turib Allohning huzuriga ro'para bo'lish. O'shanday o'lim topishdan Allohni o'zi asrasin. Adda'in mag'lulatun fi qabrihi. Qarzdor odam qarzi bilan ketsa, qabrida kishanlangan holatda bo'ladi. Endi ba'zi bir odam beraman deb harakat qilib intilib yuribdi. U odam boshqa odam. U odam boshqa odam. Bu qabrida kishanlangan holatda bo'ladi. Kim bermasdan, qo'rqmasdan, aldab, xiyonat qilib bermasdan o'lib qolgan odam dunyoda eng yomon o'lim topgan odam. Shuning uchun ham janozada imom nimani so'raydi? Bu namoz o'qiganmi deb so'ramaydi-ku. Bu hajga borganmi deb so'ramaydi-ku bu odam.